Assalomu alaykum azizlar. Yurtimiz ekranlarda namoyish etilgan Sevgi istirobi serialidagi obraz orqali ko'pchilik muxlislarga ega bo'lgan va ayni paytda namoyish etilayotgan Choliqusha serialidagi obraz orqali muxlislari ko'nglini yanada zabt etayotgan turkiyalik aktyor Burak O'zchivit ko'pgina davlatlarda mashhurlikka ega bo'lgan model hamdir. U o'zining hayotini omma oldida namoyish qilishni yoqtirmaydi, biroq u haqida ba'zi faktlar ma'lum. Va biz ularni ushbu videomizda siz bilan baham ko'rmoqchimiz. Burak O'zchivit 1984-yilning 24-dekabrida Turkiyaning go'zal Mersin shahrida tug'ilgan va keyinchalik oilasi Istanbulga ko'chib kelgan. Otasi tadbirkor va onasi uy bekasi bo'lgan. Burakning o'zidan 5 yosh katta Burjun ismli opasi ham bor. Burak yoshligida betmen bo'lishni orzu qilib ulg'aygan. Keyinchalik esa futbol uning sevimli mashg'ulotiga aylangan. Burak O'zchivit retro avtomobillarining chinakam muxlisidir. Shuning uchun uning garajida eski namunadagi ko'plab avtomashinalarni uchratish mumkin. Maktabni tugatgandan so'ng bo'lajak aktyor Marmara universitetining kino va tasviriy san'at yo'nalishiga o'qishga kirgan. Bu paytga kelib uning chiroyli qomati va 184 cm bo'lgan bo'yi Burakni modellik biznes tomonidadi va bu yo'l unga ancha omad keltirdi. Jumladan 2003-yilda Turkiyaning eng yaxshi modeli tanlovida 1-o'rinni, 2005-yilda dunyoning eng yaxshi modeli tanlovida 2-o'rinni egalladi. Lekin shu o'rinda yana bir ma'lumot, uning o'zi bu tanlovlarda ishtirok etishni xohlamagan. Otasi yashirincha aktyorning suratlarini tanlovga yuborgan va uning harakatlari zoye ketmadi. Burak O'zchivit 2006-yilda -18 filmidagi kichik rol orqali kino sohasiga muvaffaqiyatli kirib keldi. Hozirgi kungacha 13 ta filmda suratga tushgan aktyorga Muhtasham 100 yil serialidagi Balibey, Choliqushidagi Kamron va Sevgi istirobi serialidagi Kamol Soydere obrazlari kutilgandan ham ortiq muvaffaqiyat keltirdi. Lekin O'zchivit oilaviy an'analarini ham unutib qo'ymadi. Uning 4 ta ajdodi kabob restoranini boshqarib kelgan. Shuning uchun bo'lsa kerak, Burak O'zchivit ham o'zining omadli rollaridan biri bo'lgan Balibey nomidagi restoran ochdi. U yerga dunyoning hamma joydan sayyohlar tashrif buyuradi va ularning aksariyati bu yerga kino yulduzi bilan suratga tushish maqsadida borishadi. Burak O'zchivit Choliqusha serialidagi partnyori Fahriya Evjen bilan uzoq vaqt uchrashib yuradi va o'zining 32 yoshini nishonlash marosimida uning qo'lini so'radi. Ikkita mashhur kino yulduzining to'yi 2017-yil 29-iyun sanasida yopiq tarixiy villa Said Halim Pashada bo'lib o'tdi. Bugungi kunda ushbu baxtli juftlikning oilaviy suratlarini ijtimoiy tarmoqlarda ko'plab uchratish mumkin. Bizdagi ma'lumotlar shulardan iborat edi. Videomiz yoqgan bo'lsa, like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.